Sayın Vali Yardımcısı, Sayın İş Konseyi Başkanım, Sayın konuşmacılar ve değerli katılımcılar. Sizlere Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu çatısı altında faaliyet gösteren Türkiye-Özbekistan İş Konseyi ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Özbekistan'ın Cevher Kimya ve Hayvancılık Merkezi Navoiy vilayetinin webinarına hoş geldiniz diyorum. DEİK, Türkiye-Özbekistan İş Konseyi Yürütme Kurulu üyesi olarak bugünkü webinarımızın açış konuşmasını ve programın devamındaki moderasyonu ben üstlenmekteyim. İsmim Hüsnü Alp. Türkiye-Özbekistan İş Konseyi Yürütme Kurulu üyesi. Aynı zamanda Alptek Agro firmasının ortağıyım. Tarım ve gübre sektöründe faaliyet göstermekte olup Özbekistan'da iş yapmak için hala ortak arayışımız devam etmektedir. Sayın katılımcılar, size çok kısa DEİK ve Türkiye-Özbekistan İş Konseyimizin hakkında bilgi vermek istiyorum. 1985 yılından bu yana Türkiye'nin önde gelen iş dünyası temsilcilerine ve kurumlarını bir araya getiren DEİK, ülkeler arası ticaretin arttırılmasına katkı sunmak için ülke bazlı, sektörel ve özel amaçlı olmak üzere 153 iş konseyiyle ticari diplomasi mottosuyla faaliyetlerini sürdürmektedir. 1993 yılında kurulan Türkiye-Özbekistan İş Konseyimiz ise kurulduğu günden bu yana Türk ve Özbek iş insanlarını ve devlet yetkililerini bir araya getiren iş forumları, yuvarlak masa toplantıları, seminerler, webinarlar, heyet ziyaretleri ve ikili görüşmeler gibi çeşitli etkinlikler düzenleyerek iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilerin gelişmesine katkı sunmaktadır. Türkiye-Özbekistan İş Konseyimiz bu sene başlattığı 12 ay 12 vilayet webinar serisinin 11.sini Navayi bölgesi valiliği ile birlikte yapmaktadır. İşbirliği için valilik yetkililerine şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Adını ünlü şair Ali Şirnevai'den alan bölge, ülkenin orta kesiminde yer almaktadır. Navoiy bölgesi Kazakistan Cumhuriyeti ile Özbekistan'ın Semerkant, Buhara, Cizre bölgeleri ve Karakalpakistan Özerk Cumhuriyeti ile sınır komşusudur. Kapladığı alan itibariyle Navayi bölgesi Karakalpakistan'dan sonra Özbekistan'ın en büyük bölgesi olup önemli bir kısmı Kızılkum Çölü ile kaplanmıştır. Buna rağmen Özbekistan'daki meraların %43'ü yine bu bölgededir. Bölgenin ekonomisinde madencilik, metalurji ve kimya üretim tesisleri domine etmektedir. Bölge zengin maden ve ham madde kaynaklarına sahip. Altın madenleri, uranyum, silisyum yatakları, granit ve mermer rezervleri, fosforit ve daha birçok değerli doğal kaynak bulunmaktadır. Ayrıca dünyanın en saf altınlarından biri de bu bölgede çıkartılmaktadır. Başlıca tarım ve hayvansal ürünleri ise pamuk ve karagül koyunudur. Novayi bölgesinin bir diğer dikkat çekici yanı ise Özbekistan Cumhurbaşkanı Sayın Şevkat Mirziyoyev tarafından 2019 yılında imzalanan kararname ile bölge topraklarının yenilikçi, yüksek teknoloji, ihracat ve ithalat odaklı üretimler için serbest ekonomik bölge olarak ilan edilmesidir. Türkiye ise Novayi bölgesinin dış ticaret ortakları arasında beşinci sırada yer almaktadır. Valilik yetkilileri Navayi bölgesi ile Türkiye arasındaki ticari ilişkilere dair veri paylaşacaklardır. Ben ise son 8-9 yılda iki ülke ticaretinde kat edilen mesafeye dikkat çekmek istiyorum. Türkiye-Özbekistan ticaret hacmi 2016 yılında 1,3 milyar dolar iken 2024 yılında 3,4 milyar dolar olarak gerçekleşti. Şimdi ise Cumhurbaşkanlarımızın belirlediği hedef ticaret hacmi 5 milyar dolardır. Türkiye, Özbekistan İş Konseyi ve iş dünyası temsilcileri olarak
Bu rakama ulaşmak için elimizden gelen gayreti sarf etmeye ve çalışmaya devam ediyoruz. Özbekistan'da iş yapmak isteyen iş insanlarımıza ön araştırmalarını iyi yapmalarını, Özbekistan'a gelip ülkeyi yerinde görmelerini, geldiklerinde büyükelçiliğimizi, başkonsolosluğumuzu, ticaret müşavirlerimizi ziyaret etmelerini öneriyoruz. Bugünkü webinarımızın tüm katılımcılar için verimli geçmesini diliyorum. Sonradan bağlananlar için webinarımızda Türkçe, Özbekçe simültane çeviri hizmetinin sunulduğunu belirtmek isterim. Ekranlarımızdaki menüden tercüme sekmesinde dinlemek istediğiniz dili seçebilirsiniz. Webinar süresince bölge ile ilgili oluşacak sorularınızı uygulamanın soru cevap bölümüne girebilirsiniz. Değerli katılımcılar, açış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Özbekistan Cumhuriyeti Novayi Valiliğinden Sayın Batirova sözü vermek istiyorum. Buyurun efendim, söz sizde. Sayın Batirov, sesiniz kapalı. Assalomu alaykum, dear guest. Merhabalar, sevgiler Türkiye'den. Mikrofon. Buyurun efendim. Assalomu alaykum, hurmatli Unur Uzbekistan janoblari, hurmatli Husnu Alp janoblari, hurmatli elchimiz Ilhom Haydarov, hamda Turkiya O'zbekiston Biznes qo'mitasi vakillari va ishbilarmonlari, aziz mehmonlar. Bugun bo'lib o'tayotgan 12 oy, 12 viloyat doirasida Turkiya, O'zbekiston Biznes qo'mitasi rahbariyati hamda yirik kompaniyalar ishbilarmonlaridan iborat delegatsiya vakillari bilan uchrashish va shu orqali yangi hamkorlar topish imkoni paydo bo'lganidan bag'oyatda mamnunman. Do you understand my Uzbek language? Someone translate? Oh, tashakkur. Jonibek aka, Translate var. Siz Mulla Bey, normal. tarjima Evet. bo'lyaptimi yo nima qilayman? ularga tarjima ketyapti, sinxron tarjima Ketyaptimi? ketyapti. Все, понятно, rahmat. Fursatdan foydalanib, Navoiy viloyati hokimligi nomidan va shaxsan o'z nomimdan sizlarga yuksak hurmat bildirib, O'zbekiston va Turkiya hamkorligining rivojida ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. So'nggi yillarda O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi munosabatlar strategik sheriklik darajasiga ko'tarilib bormoqda. Shuni ta'kidlash lozimki, hukumatlarimiz rahbarlari tashabbuslari bilan mamlakatlarimiz tarixidagi so'nggi 7 yil har ikkala davlat o'rtasidagi yaqin do'stlik, ijtimoiy-iqtisodiy va siyosiy hamkorlik aloqalarining cho'qqisi bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Qolaversa, o'zbek va turk xalqlarini azaliy do'stlik, birodarlik va qardoshlik rishtalari o'zaro bog'lab turadi. Har ikki xalq ham turkiy tilda so'zlashuvchi xalqlar bo'lib, ularning madaniyati, dini va urf-odatlari bir-biriga juda yaqin. Bugungi kunda Turkiya zamonaviy, jadal rivojlanayotgan jahonda ulkan xalqaro nufuzga ega va iqtisodiy ta'sir tobora ortib borayotgan davlat hisoblanadi. Turkiya biz uchun istiqbolli hamkor deb hisoblaymiz har doim, chunki yuqorida aytib o'tganimizdek, juda o'xshash jihatlarimiz juda ham ko'p. Shuni ta'kidlash joizki, hurmatli prezidentimiz tashabbuslari bilan iqtisodiyot tizimini liberallashtirish, qulay investitsiya muhitini yaratish sohatlarining eng muhim yo'nalishlariga aylandi. E'tiborlisi bu boradagi prinsipial yondashuvlar mamlakatimizning investitsiyaviy jozibadorligini oshirib, to'g'ridan-to'g'ri sarmoyalar jalb qilish imkoniyatlarini yanada kengaytirmoqda. Ushbu soatlarning amaliy ifodasi sifatida Navoiy viloyatida ham xorijiy investorlarga biznesni amalga oshirish uchun keng imkoniyatlar taklif etilmoqda. Navoiy viloyati O'zbekistonning markazida joylashgan yirik sanoat va transport logistika markazi hisoblanib, viloyatimiz boy xomashyo bazasi, qulay geografik joylashuvi, rivojlangan infratuzilmasi bilan ajralib turadi. Shu bilan birga davlatimiz rahbarining 2019-yildagi qarori bilan butun Navoiy viloyati hududi erkin iqtisodiy zona etib belgilangan. Ma'lumot uchun Navoiy viloyatida 564 gektar Navoiy erkin zonasi, 135 gektarda kichik sanoat zonalarida hamda 33 gektar yoshlar kichik sanoat mavjud. Jumladan viloyatimizning asosiy rivojlangan sohalari bu tog' sanoati, metallurgiya, kimyo sanoati, qurilish materiallari, to'qimachilik, energetika va elektrotexnika hamda turizm hisoblanadi. Navoiy viloyatida 500 dan ortiq xorijiy investitsiya ishtirokida korxonalar faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, viloyatimiz tadbirkorlari va Turkiya kompaniyalari hamkorligida turli sohalarda qo'shma loyihalarni amalga oshirish natijasida hozirda 40 dan ortiq
turk investorlari ishtirokidagi korxonalar faoliyat ko'rsatmoqda. Misol uchun, Navoiy shahrida Turkish Lab MCJ hojiy korxonasi tomonidan qiymati 30 million dollar bo'lgan zamonaviy shifoxona tashkil etish loyihasi amalga oshirilmoqda. Jumladan, hozirgi kunda loyihaning birinchi bosqichda diagnostika markazi tashkil etilgan. Shu bilan birga Turkiya Respublikasi Navoiy viloyati bilan tashqi savdo aylanmasida yuqori ulushga ega bo'lgan 10 ta davlatlardan biridir. Bundan tashqari, so'nggi yillarda viloyatimizning mavjud imkoniyatlari hamda investitsiya jozibadorligini kelib chiqib, xorijiy investitsiyalar ishtirokida bir qator yirik loyihalar amalga oshirilish natijasida xorijiy investitsiya o'zlashtirish o'tgan yilga nisbatan 2-3 barobarga oshdi. Shu munosabat bilan turkiyalik ishbilarmonlari Navoiy viloyatida investorlar uchun yaratilgan barcha imtiyozlardan foydalangan holda to'qimachilik, farmatsevtika, elektrotexnika, qurilish materiallari, energetika, raqamlashtirish, sog'liqni saqlash, qishloq xo'jaligi sohalarida investitsiya loyihalarini amalga oshirish, erkin iqtisodiy va kichik sanoat zonalarida yuqori qo'shimcha qiymatga ega mahsulotlar ishlab chiqarish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini saqlash va qayta ishlash texnologiyalarini o'rnatish hamda yengil sanoat korxonalarini tashkil qilish kabi yo'nalishlardagi loyihalarni amalga oshirish uchun hamkorlikka taklif etamiz. Hurmatli Uznur Unur Uzgiven janoblari, Navoiy viloyati hokimligi sizlar bilan amaliy va o'zaro manfaatli hamkorlik o'rnatish, yangi loyihalarni ishlab chiqish, eng muhimi investor va ishbilarmonlarga har tomonlama qulay sharoitlar yaratish uchun muntazam ishlashga tayyor. Shunga ko'ra, Turkiyaning yirik kompaniyalari sarmoya va texnologiyalarni, investorlarni, ishbilarmon vakillarini Navoiy viloyati bilan hamkorlik qilishga chaqiramiz. O'z navbatda, Navoiy viloyati hokimligi O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, to'qimachilik, kimyo qishloq xo'jaligi, turizm va madaniy-gumanitar yo'nalishlardagi aloqalarni rivojlantirishga qaratilgan tashabbuslarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga tayyor. Fursatdan foydalanib, hurmatli mehmonlar, O'zbekiston Respublikasi va Turkiya Respublikasi o'rtasidagi hamkorlik aloqalarini rivojlantirish yo'lidagi ishlaringizga sizlarga kuch-g'ayrat va ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Değerli katkılarınız için ve konuşmalarınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi sunumumuzu aktarması için bölge yatırım potansiyeli sunumunu gerçekleştirmek üzere sözü Novayi Bölge Valiliği Yatırım Sanayi ve Ticaret Müdürü Yardımcısı Sayın Jonibek Nurbateva söz veriyorum. Buyurun efendim, söz sizde. Sunumlarınızı gerçekleştirmek üzere. Assalomu alaykum, hurmatli webinar ishtirokchilari. Aleykümselam. Buyurun efendim, devam edebilirsiniz. Avvalambor Navoiy viloyati haqida qisqacha taqdimotimizni boshlasam. Bunda Navoiy viloyatining umumiy aholisi 1 million 100 ming kishini tashkil etadi. Shundan yalpi hududiy mahsulotlarni ishlab chiqarish hajmi esa 9,1 milliard dollarni tashkil etadi. Asosiy kapitalga jalb qilingan investitsiyalarning miqdori 2024-yilning ma'lumotlariga asosan 2,6 milliard dollarni tashkil etadi. Shuningdek, 2024-yilda jalb qilingan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar va kreditlar 621 million dollarni tashkil etadi. Bundan tashqari, Navoiy viloyatining xalqaro, ya'ni xorijiy davlatlar bilan savdo aylanmasi 1,7 milliard dollarni tashkil etadi. Shuningdek, bu daromadlarni o'rtacha aholi jon boshiga bo'ladigan bo'lsak, 8,3 ming dollardan tashkil etadi. Yana bir bor qisqacha Navoiy viloyatidagi mavjud ijtimoiy yo'nalishdagi tashkilotlarni sizlarga sanab o'tsam, ya'ni sog'liqni saqlash muassasalari bu yerda 461 nafarni, maktabgacha ta'lim muassasalari 2763 tani, ishlab chiqarish korxonalari 30,094 tani va tadbirkorlik subyektlari 21,880 tani tashkil etadi. 2024-yilda yirik loyihalar, ya'ni xorijiy investitsiyalar va mahalliy investitsiyalar hisobiga 707 ta yirik loyihalar amalga oshirildi. Shuningdek, Navoiy viloyatida yo'llarning hajmi 9,5 ming kilometrni tashkil etadi. Temir yo'llar 524,5 kilometrni tashkil etadi. Elektr quvvat liniyalari 11 ming kilometrni tashkil etadi. Gaz quvurlari
9300 kilometrni tashkil etadi. Asosiy ma'lumotlarimizga keladigan bo'lsak, bu yerda temir yo'l stansiyalari bitta, xalqaro aeroportlarimiz bitta va oliy ta'lim muassasalari 5 tani tashkil etadi. Shundan davlat tomonidan davlat universitetlari 2 ta va 3 ta shaxsiy xususiy universitetlarni tashkil etadi. Asosiy Navoiy viloyatida o'zbek tili rasmiy til hisoblanadi hamda rus tili keng qo'llaniladi. Ingliz tili ham ommalashib bormoqda. Navoiy viloyatida bu yerda qisqacha aholi haqida hozir gapirib o'tganimdek hammasi ko'rsatib o'tilgan. Shuningdek, Navoiy viloyatini soliq, ya'ni soliq va infrastruktura elektr qiymatlari bilan tanishtirib o'tsam, ya'ni 1 kilovat elektr quvvati uchun 0,07 sentni tashkil etadi. Ichimlik suvi esa 1 metr kub uchun 6 sentni tashkil etadi. Kanalizatsiya metr kubi esa 2,4 dollarni tashkil etadi. Tabiiy gaz 1 metr kubi 12 sentni tashkil etadi. O'rtacha oylik ish haqqi Navoiy viloyati bo'yicha 266 dollarni tashkil etadi. Shuningdek, soliq yo'nalishiga to'g'ri keladigan bo'lsak, jismoniy shaxslarning daromad solig'lari 12%ni, daromad solig'i 15%ni, qo'shimcha qiymat solig'i esa, ya'ni NDS 12%ni tashkil etadi. Bu yerda Navoiy viloyatining asosiy xomashyo bazalarini ko'rib turibsiz. Bu yerda marmar va granit toshlari 65,1 million metr kvadrat zaxira konlariga mavjud. Shuningdek, kaolin mahsuloti 2,4 million tonna zaxiraga ega. Shisha xomashyolari 63,1 million tonnani tashkil etadi va sement xomashyosi 673 million tonnani tashkil etadi. Shuningdek, qurilish toshlari 50,3 million kubni tashkil etadi. Dala shipati, ya'ni santexnika uchun ishlatiladigan dala shipati 25,6 million tonnani tashkil etadi. Keramzit mahsuloti 3 million tonnani hamda ohaktosh mahsuloti 707 million tonnani tashkil etadi. Bundan tashqari, yengil sanoat yo'nalishida ham mavjud quvvatlarimiz haqida qisqacha so'zlab borsam, paxta tolasini ishlab chiqarish 101 ming tonnani. Shundan 100 ming tonna paxta qayta ishlanib, ipkalava qilinadi. Asosiy tarmoqlarimizni metallurgiya sohasi, ya'ni 79%ni, to'qkon sanoati 12%ni, kimyo sanoati 6,5%ni, iste'mol tovarlar ishlab chiqarish 2,5%ni tashkil etadi. Shundan ko'ra 2024-yilda sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmi 2022-yilga nisbatan 106% ga o'sishni ta'minladi. Investitsiya ko'rsatkichlariga ham qisqacha to'xtalib o'tsam. Ya'ni bu yerda yangi ko'rib turganingizda yangi tashkil etilgan tadbirkorlik subyektlari, xorijiy korxonalar tomonidan tashkil etilgan subyektlar 510 tani tashkil etadi. 2024-yilda amalga oshirilgan xorijiy investitsiya ishtirokidagi loyihalar 463 tani va istiqbolli investorlarga taklif qiladigan loyihamiz 29 tani va bugungi kunga kelib esa 100 dan ortiq istiqbolli loyihalar ishlab chiqilib, xorijiy investorlarga taqdim qilib kelinmoqda. 2024-yilning o'zida 18 ta yirik loyihalarimiz ishga tushirildi. Yana ko'rib turganingizdek, bu yerda yillar kesimida xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish ko'rsatkichlarining dinamikasini qaratadigan bo'lsak, 2020-yilda 192,8 million dollar xorijiy investitsiyalar o'zlashtirilgan bo'lsa, 2024-yilga kelib bu ko'rsatkich 3 karraga, ya'ni 621,9 million dollarga to'g'ri keladi.
Bu yerda mana ko'rib turganingizdek bizning yirik korxonalarimizning logotiplari tushirilgan. Ya'ni bu yerda e, Xitoy korxonasi tomonidan amalga oshirilayotgan Zarafshon Industry Technology korxonasi tomonidan yirik kimyo sanoat parki qurilmoqda. Va yana bir Xitoy korxonasi tomonidan Tianjin Stone Industry xorijiy korxonasi tomonidan yirik qurilish materiallari sanoat parki tashkil qilinmoqda. Va shu bilan sizga balki tanish bo'lishi mumkin, Mingi Tekstil Turkiya investorlar tomonidan hamkorlikda amalga oshirilayotgan, ya'ni trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqarish loyihamiz ham amalga oshirilgan. Bu loyihamiz ishlab chiqarilgan mahsulotlarni to'liq eksportga yo'naltirilgan. Shu bilan birga bu yerda Birlashgan Arab Amirliklari bilan hamkorlikda yirik shamol elektr stansiyasi va quyosh elektr stansiyasi tashkil qilindi. Birlashgan Arab Amirliklari bilan hamkorimiz Mazdar korxonasi hisoblanadi. Qisqacha endi sizlarga xorijiy investitsiya to'g'risida, o'zlashtirish to'g'risida ma'lumot berib o'tdim. Endi Navoiy viloyatining tashqi iqtisodiy savdo ko'rsatkichlari bo'yicha yana bir bor tanishtirib o'tsam. 2024-yilda 1 milliarddan ortiq savdo aylanmasiga erishdik. Shuningdek, eksport mahsulot turlari haqida yana qisqacha gapirib o'tsam, bu yerda ko'rsatib qo'yilganmiz. Oziq-ovqat mahsulotlari 339,1 million dollarni, kimyo mahsulotlari 18 million dollarni, metallurgiya 37,4 million dollarni, tekstil va mato 104 million dollarni, tog' sanoati 231,7 million dollarni, plastmassa va undan tayyorlangan mahsulotlar 12,6 million dollarni, mashina sozlik 3,5 million dollarni hamda qurilish materiallari 25,6 million dollarni tashkil qilinmoqda. Shuni ham yana alohida aytib o'tishimiz joizki, bu yerda hozir sizlarga men eksport ko'rsatkichlari to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tdim. Ya'ni endi import turlari haqida ham qisqacha ma'lumot berib o'tsam, viloyatimizga 2024-yilda metallurgiya yo'nalishida 191 million dollarlik metallurgiya mahsulotlari eksport qilingan. 162,2 million dollarlik texnologik asbob uskunalar va jihozlar import qilingan. Kimyoviy mahsulotlar 29,8 million dollarni tashkil etadi. 69,6 million dollar mashina sozlik yo'nalishdagi ehtiyot qismlar va texnikalarni tashkil etadi va mineral o'g'itlar va yoqilg'ilar 37,7 million dollarni, elektronik qurilmalar 63,5 million dollarni va tekstil mahsulotlari 13,6 million dollarni tashkil etadi. Bu yerda ya'ni tashqi iqtisodiy aylanmalarimizni davlatlar kesimida tahlil qilib ko'rishimiz mumkin. Bu yerda mana Turkiya ham Turkiya bilan Turkiya davlatidan 12,6 million dollarlik mahsulotlar import qilingan hamda Turkiya davlatiga 30,9 million dollarlik mahsulotlar eksportini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ya'ni Navoiy erkin iqtisodiy zonasida amalga oshirilayotgan loyihalar haqida ma'lumot ketyapti. Ya'ni asosiy gektar maxsus iqtisodiy zonamiz 564 gektarni tashkil etadi va u yerda 105 ta loyihalarimiz amalga oshirilmoqda. Qiymati 890,6 million dollarni tashkil etadi. Shuni ham yana alohida ta'kidlab o'tishim joizki, davlatimiz rahbari tomonidan 2019-yilda butun Navoiy viloyati hududi erkin iqtisodiy zona hududi e'lon qilinganligi bir qator tadbirkorlarimizga imtiyozlar beradi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, ya'ni 300 ming dollar investitsiya kiritish hisobiga 3 yil davomida imtiyozlarga ega bo'lish mumkin. Bu yerda suv solig'idan, yer solig'idan va daromad soliqlaridan kiritayotgan investitsiya hajmiga asosan tegishli muddat asosida imtiyozlar
berib boriladi. Ee, Shuningdek, sizlarga hozir yana bizlar tashkilotchilarimiz tomonidan, tashkilotchilarimiz orqali sizlarga yetkazamiz bu ma'lumotlarimizni, ya'ni ishlab chiqilgan istiqbolli yangi loyihalar bo'yicha. Ee, Bu yerda hamma loyihalarimizdagini ishlab chiqilgan. Bu yerda faqat namuna sifatida berganmiz. Yana qo'shimcha ma'lumotlar e, bo'ladigan bo'lsa, tashkilotchilarimiz orqali sizlarga yetkazamiz. Hammalaringizga kattakon rahmat. Değerli sunumunuz ve katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz. Sizin için de uygun olursa sunumunuzu webinar sonrasında dinleyicilerimizle paylaşmayı çok isteriz. Yatırımcılarla paylaşmayı çok isteriz. Bu geldiğimiz bu noktada dinleyicilerimize webinarın sonunda soru cevap bölümümüzün olduğunu hatırlatmak isterim. Sorularınızı uygulamanın soru cevap sekmesinde girebilirsiniz. Süremiz el verdiği sürece bunları yanıtlayacağız. Sayın İş Konseyi Başkanımız Özgür Bey bu konuda bize destek ve yardımcı olacaklar. Şimdi ise başarı hikayelerine geçiyoruz. Sözü Novayi bölgesinde sağlık alanında faaliyet gösteren son teknolojili laboratuvar ve sağlık kliniği Türk İş Lab Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Emin Avcı'ya vermek istiyorum. Buyurun Sayın Avcı, sizi dinliyoruz efendim. Teşekkür ederiz Hüsnü Bey. Özbek kardeşlerimin diliyle selamun aleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Öncelikle böyle bir imkan verdiğiniz için Hüsnü Bey, Özgür Bey, diğer vali yardımcısı arkadaşımız Batrov, ondan sonra Cani Bey kardeşlerimize selamlarımızı iletiyoruz. Bütün dinleyicilerimizle beraber. Ben Mehmet Emin Avcı, Türkiye'de değişim medikal biyoanalitik laboratuvar hizmeti veren bir firmanın yöneticisiyim, sahibiyim aynı zamanda. Türkiye'de 140'tan fazla devlet hastanesinin resmi laboratuvar hizmetini vermekteyim. Aynı zamanda dünyadaki 40 biyokimya üreticisinden birisinin sahibiyim. 2013 yılında eski Sağlık Bakanı Emrullah Şadiyev'in Türkiye'yi ziyaret etmesi üzerine firmamızı ziyarette bulundu. Sonra da ülkemize katkıda bulunabilir misiniz kardeş ülke diye. Tabii bizim de hayalimizdeki ülkemiz Özbekistan, küçüklüğümüzden beri her Türk vatandaşının Semerkant, Taşkent, Buhara hayaliyle nasip oldu, ziyarete gittik. Harezm'den Taşmil Hastanesi'ne kadar, Özbek kardeşlerim bilirler burayı. Buralara kadar 150'den fazla hastaneyi ziyaret ettim. 12 tane vilayeti gezdim. Navai'yi tercih etmemin sebebi Navai'nin hakimi ülkede muhakkak vardır. Özbekistan'da böyle yiğit insanlar çoktur. Ülkesini canı gönülden seven Durmet Tursunoy Bey hem ülkemizi ziyaret etti, bizi davet etti. Kendisi çok samimi bir şekilde, samimi bir karşılamasıyla beraber oranın sağlık müdürüyle beraber 24 saatte hizmetimizde olduğunu gördük. Sadece bizimle iş konuştu. Sadece ülkesini konuştu. Sadece ülkesinin kalkınmasını konuştu. Sağ olsun 2,5 yıldır orada işletmemiz var. 2,5 yıl içerisinde bazen gece saat 2'de kendisini arayabiliyoruz. Kendisi de bizi arayabiliyor. Hüsnü Bey çok güzel bir konuya temas etti. Ülke gayet şeye açık bir ülke, yatırıma açık bir ülke, kardeş ülkemiz. Ama gitmeden önce mutlaka çok iyi bir Ar-Ge yapmak gerekiyor. Bu konuda biz Navai'de bir Türk konsolosluğu diyelim, Türk evi olarak hizmete hazırız. Navai çok güzel bir şehir, çok tatlı bir şehir. Buhara Semerkant'ın ortasında. Ulaşımı gayet güzel. DEİK'ten bu konuda özel bir ricamız var. Buhara, Taşkent, Semerkant'ta haftanın her günü Türkiye'den uçak var. Eğer haftada bir gün Navai'ye bir uçak ziyareti olursa, uçak imkanı olursa iki ülke arasındaki iki vilayet yani Türkiye ve Navai arasında çok ciddi bir iş koordinasyona vesile olur. Navai çok yatırıma açık bir yer. Değerli arkadaşlar, Türkiye tarafında özellikle bunu ifade edeyim. Taşkent evet başkent, Semerkant çok büyük ama burada rekabet de çok sıkıntılı. Ya Navai bu konuda bakir. Navai'nin vilayet hakim orada belediye başkanı ve vali bir orada. Özbekistan ülkesinde bir vilayetin hakim oranın hem belediye başkanı hem valisi demek.
O kadar değerli bir insan ki bütün iddia edebilirim bütün vilayetteki şirketlerin kardeşlerimiz karhane diye ifade ediyorlar kar edilen yer şirket olarak. Bütün şirketlerimizin Türkiye'deki karhane olarak değil, bütün Türkiye'de, bütün Vilnavai'deki bütün şirketlerin çalışanından yöneticisine kadar bütün dertleriyle alakadar bir insan Nurmet Bey. 24 saat telefonu açık. Malumunuz üçüncü dünya ülkeleri geliştiği zaman bizim birden fazla ülkede yatırımımız olduğu için geliştiği zaman ülkenin kanunları buna müsait olmayabiliyor. Özbekistan'ın Cumhurbaşkanı çok vizyoner bir insan. Ben 3 defa kendisiyle toplantı yaptım. 24 saatin 21 saati ayakta duran bir insan. Allah ona da ekibine de hayırlı ömürler versin. Biz 2023 yılından beri ülkenin ilk merkez laboratuvarını işleten firmasıyız. Biz bu laboratuvarı kurduğumuz zaman düşünün ülkede sağlık kanunu yok bu konuyla ilgili. Navai'nin vilayet hakimi ve sağlık müdürü bununla ilgili kanun yazdılar bize. O kadar şartları, imkanlar sundular ki bununla ilgili yeter ki Navai'nin vilayet imkanı, sağlık hizmeti ileri safhaya gitsin. Ülkenin ilk merkez laboratuvarını, hatta ülkenin ilk teknoloji cihazı, laboratuvar cihazı Beckman Coulter'ı ülkeye getiren firmayız. Allah'a çok şükür. Bugüne kadar 150 bin hasta, 780 bin analiz ve uluslararası şekilde bunu yaptık. Tabii hakim 24 saat durmuyor, çalışıyor. Diyor ki hemen yatırımcı gelsin, yatırımcı gelsin. Geçen sene ilk defa Navai İzmir Sağlık İş Konseyi'ni tertipledik. Bunu da tamamen Türk İş Lab olarak kendi imkanlarımızla bunu yaptık. İzmir'de bunu gerçekleştirdik. Sağlık firması arkadaşlarımızı davet ettik. Geldiler, Vali Bey ile tanıştılar. Onların talebi üzerinde geçen sene bir klinik kurduk. Şu ana kadar Navai'de 40 bin öğrenciye Türkiye'nin hediyesi olarak Türkiye Devleti temsilen sağlık hijyen seti hediye ettik. Yaklaşık 3 bin yetim, hasta, ağır hasta, yaşlıya sağlık taraması gerçekleştiriyoruz. Bunlardan hiçbir para almıyoruz. Her hafta Türkiye'den bir profesör götürüyoruz. Sağlık müdürümüz, Navai Vilayet Hakimi ve yardımcıları. Bu konuda bize fevkalade bütün imkanları sağlıyorlar. Yeter ki doğru kanalı seçin. DEİK gibi doğrudan iletişime geçen dürüst kurumlarla, sonra da vilayet hakimiyle bu gibi kanallarla irtibata geçersek doğru adrese gideriz ve her ülke, kardeş iki ülke arasında da inşallah güzel yatırımlara, güzel kalkınmalara vesile oluruz. Ben kurumlarım adına, Türk İşmet, Türk İş Lab adına oraya atacağınız her adımda size yardımcı olmaya hazırım. Tekrar bu vesileyle gerek Özgür Bey'e, Hüsnü Bey'e, diğer arkadaşlarıma, Cani Bek Bey'e, Batır Bey'e ve ekibine de teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Efendim, değerli katkılarınız ve görüşleriniz için çok teşekkür ediyoruz Sayın Mehmet Avcı Bey. Tabii ki bu fikir ve görüşleriniz bizim için, Türkiye Cumhuriyeti için ve Özbekistan için çok değerli ve kıymetli. Tabii ki DEİK olarak biz de İş Konseyi olarak Sayın Başkanımız Özgür Onur Özgüven önderliğinde, liderliğinde biz de elimizden geldiği kadarıyla gayret sarf etmeye özen gösteriyoruz. Şimdi webinarımızın soru cevap bölümüne geçmek istiyorum. Buraya geçerken de sözü katkıların yani bugünkü webinarımızı gerçekleştirmemize vesile olan değerli katkılarını esirgemeyen İş Konseyi Başkanımız Sayın Özgür Onur Özgüven Beyefendi'ye bırakıyorum. Buyurun Sayın Başkanım, söz sizde. Evet, teşekkür ederim. Değerli konuşmacılar ve webinar katılımcıları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle İş Konseyi Yürütme Kurulu üyemiz Hüsnü Bey'e bugünkü moderasyonu için huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Ee, Onun dışında konuşmalarıyla ve bizlere verdiği bilgilerle e, değerli bilgileri veren Sayın Mihraç Batırova, aynı zamanda Sayın Canibek Nur Batayev'e ve başarı hikayesi olarak bize çok güzel bir konuşma yapan Mehmet Emin Bey'e çok teşekkür ediyorum. E, Birazdan aslında katılımcılarımızdan gelen, kayıt esnasında gelen sorulardan soracağız. Canibek Bey'i biraz yoracağız bu anlamda.
E, Bölgedeki yatırımları ve çok özür dilerim. Soru cevaplara kayıt esnasında iletilen sorularla başlayacağız. Bugün katılımcılarımızdan soru alamadık ama elimizde yeterince soru var kayıt esnasında gelen. Hemen ben daha fazla vaktinizi almadan ilk soruyu sormak istiyorum. E, Yabancıların e, Navoi bölgesinde özellikle maden yatırımı için neler yapması gerekiyor? Bu konuda Canibek Bey'e sorumuzu iletmiş sayıyoruz. Buyurun Canibek Bey. Avvalambor kattakon rahmat savol uchun. Qisqacha javob berib o'taman. Bu yo'nalish bo'yicha hech qanday cheklovlar yoki qanaqadir taqiqlar yo'q xorijiy korxonalarimizga. Ya'ni bunda qanaqa tashkil qilinishi mumkin? Ya'ni strategik konlar, ya'ni uran yoki tillo yoki neft yo'nalishida faoliyat yuritmoqchi bo'lgan investorlarimiz bu qonunchiligimiz bilan belgilab qo'yilgan. Ya'ni 70% mahalliy tadbirkor yoki mahalliy hamkor tomoni ulushi bo'lishi talab etiladi. Ya'ni bu faqat strategik konlar uchun, qaytaraman, faqat strategik konlar uchun shu amalda bo'ladi. Qolgan, ya'ni tog' kon sanoati bo'yicha qolgan yo'nalish bo'yicha, ya'ni granit yoki marmar yoki kvarts shunga o'xshash moruda mahsulotlarni qazib olish bo'yicha hech qanday cheklovlarimiz yo'q. Xorijiy investor kelishi va yangi O'zbekiston Respublikasi hududida yangi yuridik subyektni tashkil qilgan holda ushbu faoliyatda o'z ishlarini boshlashi mumkin. Ya'ni konlar haqida yana to'g'ridan to'g'ri aytadigan bo'lsam, qisqacha ma'lumot. Barcha konlarimiz davlatimiz rahbari ancha yillardan beri aytib o'tgandek, bizda shaffoflik asosida, ya'ni elektron savdo platformasi, e-auksion platformasi orqali o'tkaziladi. Evet, yani yeni bir madene sahip olmak için buradaki e, açık arttırma sitesinden e, her türlü bilgiler var. Albatta. Buradan normal madenler için %100 yabancı sermaye girebiliyor fakat değerli mineraller için %70 yerel ortakla girme zorunluluğu var, değil mi? Doğru anlıyoruz. Albatta, tashkil etilgan, ya'ni yuridik subyekt ustav kapitalida 70% mahalliy hamkor ulushi mavjud bo'lishi kerak. Anladım. Tamam, teşekkür ediyorum cevap için. Diğer sorumuza geçiyoruz. Ee, Bölgede lojistik yatırımları hakkında bilgi verebilir misiniz? Özkayalar Lojistik'ten geliyor soru. Logistika yo'nalishida imkoniyatlarimiz juda ham keng. Yuqorida Mehmoj aka Botirov ham aytib o'tdilar, bu yerda Mehmet Bey ham aytib o'tdilar. Ya'ni bu Navoiy viloyati nafaqat O'zbekiston Respublikasining markazi, balki O'rta Osiyoning markazi hisoblanadi. Chunki bu yerda bizni, ya'ni quruq port, bizda ya'ni suv orqali nima bo'lmagani uchun quruq port qurish uchun ham yirik xalqaro aeroportimiz mavjud. Bu yerda ham keng imkoniyatlarimiz bor. Shuningdek, temir yo'l, ya'ni temir yo'l nimasi bo'yicha ham barcha tumanlarimiz, barcha respublikaga chiqish tarmoqlari mavjud. Shuningdek, M37 magistral xalqaro avtomobil yo'li ham Navoiy viloyatidan o'tib ketganligi bu logistikaga juda ham katta imkoniyat beradi. Ya'ni bu yerda hozir Turkiya davlati bilan, Birlashgan Arab Amirliklari davlatlari bilan bir qator muzokaralar olib borilmoqda, ya'ni quruq Navoiy viloyatida quruq port ochish masalasida.
aytmoqchi bo'lganim, logistika bo'yicha judayam qulay imkoniyatlar, e, judayam qulay markaz hisoblanadi. Nafaqat O'zbekiston, balki Markaziy Osiyo, O'rta Osiyo bo'yicha yagona markaz hisoblanadi. Evet, teşekkür ederim cevabınız için. Yine farklı bir soru. Önümüzdeki e, yıllarda e, Navay için planlanan önemli projeler var mı? Özellikle hani Türk yatırımcıların ilgi göstereceği işte yap işlet devleti olabilir, enerji yatırımları olabilir. Bununla ilgili bilgi alabilir miyiz? Albatta, judayam judayam o'rinli savol bo'ldi. Xabarimiz bor, balki Markaziy Osiyo, balki Yevropa, butun dunyo bo'yicha turk me'morlari juda ham yuksak mahoratga va kuchli tajribaga ega hisoblanadi. Bu yerda turk investorlariga asosiy taklif qiladigan tomonlarimiz, ya'ni Navoiy viloyatida tashkil etilayotgan yangi Navoiy shaharchasida e, qurilish, ya'ni turar joy binolari yoki ko'ngilochar yoki ijtimoiy sohada qurilayotgan yangi obyektlarni hamkorlikda amalga oshirishga chaqirib qolamiz. Shuningdek, hozir men bularga aytayotgan har bitta taklif qilinayotgan loyihalarimiz bo'yicha albatta PPT taqdimotlarini tashkilotchilarimiz orqali yetkazamiz. Shuningdek, bundan tashqari to'xkon sanoati bo'yicha yana Turkiya davlatini bilamiz, juda ham yuqori innovatsion texnologiyalar ishlab chiqarish bo'yicha dunyoda yetakchi o'rinlarda turadi. Shu bilan birga to'xkon sanoatida egallanmagan zaxiralar, ya'ni juda ham ko'p viloyatimizda. Ushbu yo'nalishda ham e, investorlarni, ya'ni sarmoyadorlarni taklif qilib qolamiz. Albatta, taqdimot va PPT ko'rinishidagi taqdimotlarimizni albatta yetkazamiz. Evet, teşekkür ederim. Ee, İnşaat alanında kısmen cevapladınız aslında ama inşaat alanında yatırım fırsatları nelerdir? E, Türk müteahhitleri, Türk inşaat firmaları e, hani oradan nasıl arsa alıp nasıl yatırım yapabilir? Ve yaptıkları evler için konut kredisi imkanı var mı? Albatta, yuqorida aytib o'tganimdek, bu hammasi elektron savdo platformasi orqali, auksion orqali sotib olinadi. Va uy-joylarni erkin, ya'ni O'zbekistondagi bozor iqtisodiyotidan yoki bozor konjunkturasidan kelib chiqqan holda ularni ya'ni realizatsiya, sotish imkoniyati mavjud. Ya'ni men bularni savoliga tushunmadim. Kreditni, ya'ni sotishda kredit olinadi. Albatta, bizda davlatimiz tomonidan birlamchi, ya'ni yangi qurilayotgan uy-joy uchun ipoteka kreditlari deyarli hamma banklarimizda mavjud. Shuningdek, shu bilan birga ikkilamchi kreditlar, ya'ni oldin qurilgan binolar bo'yicha ham albatta ipoteka kreditlari mavjud. Evet, teşekkür ederim. Yine son sorumuz olacak Cenebek Bey için. Şimdi Bemalol. daha daha çok madenlerle iş yapmak isteyen firmalardan gelen soruları birleştirdik. Birincisi hani madenlere nasıl ulaşabiliriz diyorlar. Hani öyle bir dataların bir arada olduğu, işte hangi madenler nerededir? Hani firmaları ulaşım için hani nasıl bir network bağlantısı kurabiliriz şeklinde sorular var. Bununla ilgili nasıl bir yol izlemeli Türk firmaları?
Albatta juda ham o'rinli savol. Yuqorida biz qisqacha taqdimotimizda qisqacha bu haqda gapirib o'tib ketdik. Endi man to'liqroq ularga tushuntirib beraman. Ya'ni Navoiy viloyatidagi mavjud xomashyo, ya'ni topgan sanoatdagi mavjud xomashyo resurslari to'g'risida va qilinishi mumkin bo'lgan istiqbolli loyihalar to'g'risida albatta biz buni to'liq ishlab chiqqanmiz va investorlarga taqdim qilish uchun e, rus tilida, ingliz tilida va o'zbek tilida tayyor holatda qilganmiz. Albatta buni tashkilotchilar orqali yetkazamiz. Bu ya'ni birinchi savollariga o'sha qanday qilib topgan sanoatida qaysi yo'nalishlarda yoki qaysi normuda mahsulotlarni qancha zaxirasi borligi to'g'risida albatta ma'lumotlarni taqdim etamiz. Ikkinchisi, ya'ni hamkorlik, mahalliy hamkorlar bilan birgalikda qanday ish tashkil qilinishi mumkin degan savollarga bu haqda ham biz qisqacha ma'lumot berishimiz mumkin. Ya'ni xorijiy investor bilan hamkorlikda amalga oshirish istagi mavjud korxonalar to'g'risida ham albatta ma'lumot beramiz. Shu bilan birga ushbu qiziqish bildirgan Turkiyaning yirik sarmoyadorlarini albatta Navoiy viloyatiga taklif qilib qolamiz. Ma'lumotlarni albatta elektron shaklda bugunni o'zida tashkilotchilarimizga, ya'ni avval so'ngida berilgan PPT taqdimot materiallarini hamda mavjud xomashyo resurslari va ularda amalga oshirilishi mumkin bo'lgan loyihalar to'g'risidagi qisqacha ma'lumotlarni elektron shaklda albatta tashkilotchilarimizga yetkazamiz. Shular orqali sizlarda qiziqish bildirayotgan tadbirkorlarga taqdim etiladi. Evet, çok teşekkür ederim cevabınız için. Soru cevap bölümümüz de tamamlanmış oldu. Ee, Değerli cevapları için çok Cenab-ı Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Webinarı kapatmadan önce Mehmet Emin Bey'in bir hani bizden bir talebi oldu. Hani Navoi'ye uçuşla alakalı olarak. Tabii Türk Hava Yolları ve Özbekistan Hava Yolları e, bütün şehirlere neredeyse uçuş planlaması yapıyor. Ama tabii bunun için hani hem havaalanı yeterliliği gerekiyor hem de hani bildiğiniz gibi yolcu talebi. Biz bu konuyu gündeme alacağız. Daha önce e, Ankara için özellikle çok çaba sarf etmiştik. Ankara uçuşları 2 yıl oldu başladı. Ve haftada aslında 7 bacak şeklinde gerçekleşiyor. Taşkent, Ankara özellikle. Navo için de ilk fırsatta inşallah görüşme yapacağız. İnşallah. Özgür Bey, tekrar ben ifade edeyim eğer müsaadeniz varsa. Yani resmi akış vardır. Yani Navai, Semerkant anlatılar lojistik noktasında ülkede çok özel bir yer. Diyelim ki Zızak'a gitmek isteseniz ayrı bir yol seçmeniz lazım. Kaşkıdere'ye gitseniz ayrı bir yol seçmeniz lazım. Navai, Taşkent, Semerkant, Buhara, işte Harezm. Yani bir ülkenin böyle Ankara kavşak merkezi gibi düşünün. Böyle bir yerde. Evet. Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan, Afganistan bunların tamamının hepsinin ortasında bir yerde. Yolcu kapasitesi olarak da işte coğrafi konumu insan bildiği zaman diyelim ki Semerkant'ın nüfusunun yarısı şeye yakın, Navai'ye yakın. Buhara'nın üç büyük tümeni diyorlar. Üçü buraya yakın. Çok kavşak bir noktada ortak uçuş yapıyor zaten Türkiye ve Özbekistan Hava Yolları. Sadece bunlardan haftada bir tanesi eğer Navai'ye denk gelirse bunlar bizim kardeşlerimiz ve canı gönülden kardeşlerimiz. Yani candan kardeşlerimiz. Bizi de bağırlarına basan kardeşlerimiz. Biz özellikle tıp noktasında maalesef 30-40 yıl geriden gelen bir sistem var. Sağ olsun Türkiye'de bizim böyle kardeşlerimiz, profesör arkadaşlarımız biz Özbekistan deyince adamı Viyana'ya davet ediyorsun gelmiyor ama Özbekistan deyince çıkıp geliyor. Bunlardan da gayet memnunlar. Ama biz şimdi Semerkant'a gidiyoruz. Semerkant'tan 2,5 saat arabayla bu defa Navai'ye gidiyoruz. Buhara'ya götürüyoruz. Buhara'dan 1,5 saatle oraya götürüyoruz. Ve geleceği parlak olan
dediğim gibi genç bir hakimi, çalışkan bir ekibi olan, reel çalışan bir bölgemiz. Bu konuda sizden özel destek bekliyoruz Özgür Bey. Biz de bir ev sahibi olarak bizim yerimiz bütün Türkiye'nin yeri. Misafir etmekten gurur duyarız, onur duyarız. İstediğiniz zaman gelirsiniz. Gerçi Vali Bey onlar bize ihtiyaç bırakmaz ama biz her şekilde hizmete hazırız. Tekrar teşekkür ediyorum efendim. Evet, Albatta uzr so'rayman. Bu yerda chatimiz orqali ham savol berilgan ekan. Agar imkon bo'lsa, sinxron tarjimonimizdan bir iltimos qilardik. ha, tamam. Buyurun. Tayfun Guliz janoblari adashmasam savol berganlar bu savolni. Juda ham o'rinli savol. Asosiy bizda tabiiy toshlarga nisbatan ehtiyojimiz deyarli juda ham kam. Bizda ishlab chiqarilayotgan asosiy juda ham Navoiy viloyatida juda ham katta yirik tabiiy kon zaxiralariga ega bo'lganligi sababli hozirgi kunda Hindiston, Xitoy davlatlari investorlari tomonidan mazkur tabiiy toshlar qayta ishlanib, asosiy qismi qo'shni davlatlarga, ya'ni Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston va Rossiya davlatlariga eksport qilib kelinmoqda. Mahalliy bozorimiz esa asosan mazkur tadbirkorlarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarni e, sotib olishadi. Import hajmi, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, tabiiy toshlarning import hajmi juda ham kam va talab ozgina kamroq. Chunki o'zimizni moddiy zaxiramiz yetarli darajada bo'lganligi sababli. Tabiiy zaxiramiz. Evet, teşekkür ederiz. Mehmet Bey. Evet, webinarımızın sonuna geldik. Katılımlarınız, ilginiz ve kıymetli vaktiniz için tüm konuşmacılarımıza ve webinar katılımcılarımıza programın gerçekleşmesinde emeği geçen, desteğini esirgemeyen herkese teşekkür ediyorum. Aralık ayında gerçekleştirecek serimizin son webinarında Sırdarya vilayeti tanıtılacaktır. Katılmak için web sitemizdeki ve sosyal medyadaki duyularımızı takip ediniz lütfen. Tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum.